Mana ko'rib turganingizdek 4-inchi kunga ham yetib keldik. Juda ham xushchaqchaq ishtirokchimiz Durdonaxon mehmonlarni kutib olish uchun astoydil bel bog'lagan. Bugun ularni sinovdan o'tkazamiz va birgalikda kuzatamiz. Mening ismim Durdona, yoshim 36-da, oilaliman, 3-ta farzandning onasiman. Asl kasbim jurnalist, lekin hozirgi kunda Chilonzor tumanidagi 256-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida psixolog lavozimida ish yuritaman. Hayotda juda ko'p narsalarga qiziqaman, lekin bulardan eng ko'p qiziqqanim raqsga tushish, meni jonu dilim. Uyda farzandlarim bilan birga tez-tez biz bayram ziyofatlarini uyushtiramiz va birga hammamiz raqsga tushamiz. Kelajakdagi orzularim juda ham ko'p. Sizlarga asosiysini aytadigan bo'lsam, baribir o'zimni sevgan kasbim jurnalistika kasbiga qaytmoqchiman. Farzandlarim kichkina bo'lganligi uchun ham, bolalarni sevganim uchun ham men hozirgi kunda bog'chada o'z faoliyatimni olib bormoqdaman, lekin yaqin kunlarda, yaqin oylarda desam ham bo'ladi, jurnalistika faoliyatimga qaytmoqchiman. Alo pazanda ko'rsatuvdan menga qatnashishga taklif tushdi. Men rozi bo'ldim va bunda o'zimni sinab ko'rmoqchiman va g'olib bo'laman degan umiddaman. Assalomu alaykum. Mana Ikki bozorga ham kelib oldik. Menga 200 ming so'm pul berishdi. Men 15 daqiqa ichida mana shu 200 ming so'mga o'zimga kerakli bo'lgan mahsulotlarni olaman. Qani unda ketdik bozorga. Oho, hashamatli bozorni qarang-a, havasing keladi. Biz mana Ikki bozorning ichiga ham kirib oldik. Endi bozorlik qilishni boshlaymiz. Demak, biz bozorligimizni sabzavotlardan boshlaymiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum. Hormilar, tuzumisiz? Kartoshkalaringiz nech puldan ekan? Arzonroq berasiz-a? Menga 1 kilo kartoshka, piyoz ham bor shekilli-a? Piyozdan 1 kilo, kartoshkadan 1 kilo. Ikki bozor juda ham chiroyli, hashamatli bozor ekan-a. Biz hozir kartoshka piyozlarimizni olishni boshladik. Demak, men pullarini tayyor qilib turaman. Voy, sabzilar ham bor ekan-a. Menga 3 dona chiroyli sabzingizdan ham berasiz. Ha, chunki sabzi bizga salat qilishimiz uchun juda ham muhim. Nech pul berishim kerak? 12 ming. 12 ming. Mana, rozi bo'ling, savdolarni bersin. Vaqtingiz ketayotganini bilsangiz kerak, ha? Ha, bilaman, shuning uchun shoshilmayman. 15 daqiqa vaqt berilgan. Endi biz tovuq go'sht va somsa uchun qiyma olishga shoshilamiz. Voy, qarang, oldimizdan ko'katlar chiqib qoldi. Bizga albatta ko'kat kerak. Assalomu alaykum. Tuzumsizlar, yaxshi ishlayapsizlarmi? Menga bir bog' ukrop va bir bog' kashnich berasizmi? Qizil balg'ar qalampiri ham bor shekilli-a. Qizil bulg'or qalampiridan 2 dona. Agar tezroq bersangiz, shuncha xursand bo'lardim. Ha, oddiysidan bersangiz ham bo'ladi. Tez. Opamiz ham menga yordam berish uchun juda ham tezlikda chaqqonlik bilan harakat qilyaptilar. Nech pul bo'ldi? 5 ming. Mana. Rahmat, rozi bo'ling, savdolarni bersin. Endi biz sekin, voy, qarang, oldimizdan tuxumlar ham chiqdi. Bizning zebralik pirogimiz uchun albatta tuxumlar ham kerak. Assalomu alaykum. Tuxumlar nech puldan ekan? 200 bor. Menga 5 ta tuxum yig'imdan bering. Faqat tezroq bersangiz, shuncha xursand bo'lardim. 5 ta yetadi. Rahmat, kattakon. Tuxumlarni ham oldik, endi biz davom etamiz yo'limizda. Qarang, bizning tovuqli qozon kabobimiz uchun tovuq go'shti kerak. Assalomu alaykum. Yaxshi ishlayapsizlarmi? Nech puldan ekan? 36 beramiz, kelishtirib. Menga 8 dona berasizmi? 8 dan. Ha. Ha. Qozon kabob uchun. 35 beramiz. Mhm. 35 ming beraman, rozi bo'lasiz. Rozimisiz?
Demek biz qozon kaboblarimiz uchun ham mana tovuq go'shtlarini oldik. Rahmat kattakon. Endi biz somsamizga kerak bo'ladigan qiyma go'shtidan olish uchun go'shtlar tomonga yo'l olamiz. Oho, go'shtlarni chiroyli turishini. Mana o'tib ketardim sal bo'lmasa hayajonlanganimda. Assalomu alaykum. Yaxshilavasizlarmi? Menga qiyma go'shtidan 500 gram berasizmi? Nech puldan o'zi? 80. Kelishtirib berasiz, ha? Qanchadan qilib berasiz? 500 gram bering. Faqat tezroq bo'lsangiz shuncha yaxshi bo'lardi. Chunki bizning vaqtimiz chegaralangan. Ey, voy. Mana. Mana. Qiyma go'shtimizni ham oldik. Rahmat kattakon. Endi biz tezgina pirogimiz uchun un hamda shakarlarni olish uchun yo'l yuramiz. Shakar unlar qaysi tomonda edi? Hozir qidirib topamiz. Mana bizga kerakli bo'lgan barcha mahsulotlar shu yerda ekan. Assalomu alaykum. Tuzumsizlar. Bulardan bor ekan, menga 2 kilo. Shakar ham bor sizlarda. 300 gram shakar. Mana biz pishiriqlarimiz uchun ham unlarni, shakarni mana shu yerdan olamiz. Faqat tezroq solib bersangiz. Qozon kabobimiz uchun bizga albatta yog' kerak bo'ladi. Yog' berasiz. Tovuq go'shti uchun ham preparat albatta kerak. Qancha beradi u anarasdan? 100 gram yetadimi? Ha, yetadi 100 gram. Ro'yxatingizda yana nimalar qoldi? Ro'yxatimda o'zi hech narsa qolmadi, hammasini olib bo'ldim. Yana bir qarab qo'yaman. Hayajonlanganimdan balkim esimdan chiqib qolgandir. Hozir bir ko'z yugurtiramiz. Pentuza salatimiz uchun kraxmali esdan chiqdi. U ham bor sizda adashmasam, ha? Pentuza? Ha. Undan ham bitta. Sariyog'larni qaysi tomonda sotadi? Sariyog' olishimiz kerak. Somsani ichiga solish uchun sariyog'. Nariyoq tomonda. Unda mayli, biznikini hisoblab yuboring. 65 ming. Mana. Pentuzalarni oldik, yog, un, shakar. Hammasini oldik. Pomidor badri uyumdan chiqadi. Rahmat kattakon. Endi biz somsamiz uchun sariyog olishga yo'l olamiz. Assalomu alaykum, tuzumsizlar, yaxshilavasizlarmi? Somsa uchun margarin bormi? Bor, bor. Menga shundan bitta bering. Narxi nech pul ekan? Ozgina kelishtirib berasizlar? Faqat tezroq bo'lsangiz, bizning vaqtimiz chegaralangan. Mana, rahmat, rozi bo'linglar. Qarang, ikki bozorda juda ham yaxshi ishlashadi, hattoki cheklarni ham berishadi. Endi yo'limizda davom etamiz. Hech narsa qolib ketmadimi? Hamma narsamni olib bo'ldim, lekin. Mana, hamma narsalarimni olib bo'ldim, endi uyga borib, mazali taomlarni boshlaymiz. Ketdik. Menga bozorda eng esda qolarlisi shunda bo'ldiki, 11 daqiqada men aytilgan barcha masalliqlarni olib chiqdim. Chunki to'g'risini aytsam, juda ham injiq qizman. Agar oddiy meva-cheva olish uchun ham boshqa bozorga borganimda 2 soatlab qolib ketardim. Shunisi bilan esda qolarli bo'ldi. Men bugun qanchalar chaqqon ekanimni sezdim birinchi marta. Mana, bozorliqlarimizni qilib bo'ldik. Endi uyga qarab ketdik, shoshamiz, tezgina. Chunki biz hamma taomlarni tezlikda ulgurishimiz kerak. Unda yugurdik. O'zi uyda ham tez-tez o'zim bozor qilib turaman. Ko'pincha o'zim boraman bozorga. Eko bozorga umuman bormagan edim. Rostdan ham juda ham hayratlandim, juda ham shinam, har tomonlama qulay bozor ekan. Mana bozorliklarni ham qilib keldik. Azgina charchab chanqagan edim. Suvlarni ham ichib oldim. Bir-biridan shirin bo'lgan taomlar tayyorlashni boshlaymiz. Men ishni avvalambor qat-qat somsamiz uchun xamir olishdan boshlayman.
Kuzlarını kevdolamız, yaxshilab. Bundan sonra ise bir dona tuxumni. Sarig'ini somsamizning ustiga surish uchun olib qo'yamiz. Oldindan aylangan onimizni esa sekin solishni boshlaymiz. Xamir tayyorlashdan oldin qo'llarimni tozalab yuvganman. Qo'lqop kiymaganimni boisi xamirni qo'lqop bilan juda ham chiroyli va silliq qilib tayyorlay olmayman. Shuning uchun ham qo'lqop kiymadim. Badiiy tilda juda ham chiroyli gapiryapsiz. Zora so'zlarim yoqib qolib, meni ham safilaga olsanglar degan umiddaman. Mana somsamiz uchun ham qamirimiz tayyor bo'ldi. Endi buni dam oldirishga chetga qo'yib qo'yamiz. Endi esa finchuza salatini tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun biz finchuzani xamirini olib, qaynoq suvga solib qo'yamiz. Mana finchuzaning xamirini ham suvga bo'ktirib oldik. Endi bu ozgina pishishi uchun chetga olib qo'yamiz. Mana endi piyozlarni ham to'g'rab oldik. Endi esa qiyma go'sht bilan birga piyozni bu yoqda qovurib olamiz. Mana endi qozonchamizga ozgina yog' solamiz va qiyma bilan go'shtni birgalikda qovurib olamiz. Birinchi biz piyozni solamiz. Yog'im ozgina kamdek. Ozgina yana yog' solamiz, chunki kam deb o'ylamayman yog'imni. Piyozimiz ham ancha pishib tayyor bo'ldi. Endi esa qiymali go'shtni solamiz. Endi esa chesnogimizni solamiz. Vay, kuydirib yubordim bor-ku. Ayb menda emas, aziz muxlislar. Ayb qozonchada. Lekin bu joylarni anaqaga ko'rsatmanglar ekranga. Endi esa bir qoshiq soya solamiz. Mana qiyma bilan piyozni ham qovurib oldik. Endi esa bulg'or qalampirlarini to'g'rashni boshlaymiz. Mana bulg'or qalampirlarimiz ham to'g'rab oldik. Endi yog'da bir aylantirib dimlab qo'yamiz. Endi esa sabzini somoncha shaklida qirg'ichdan chiqarib olamiz. Mana sabzini qirg'ichdan ham chiqarib oldik. Endi bunga sarimsoq piyoz bilan ozgina oksiz solib yumshatib olamiz.
Mana fenchuza salatimizga soladigan sabzimizga ham ko'katlarni solib, tuzlarini soldik. Endi buni chetga olib qo'yamiz. Nega o'z sohangizda faoliyat yuritmaysiz? 3ta farzandim bor, 2ta o'g'il va 1ta qizim. Farzandlarimni orasi juda ham yaqin tug'ilgan, ketma-ketda tug'ilishgan. Ular uchalasi ham kichkina bo'lganligi sababli turmush o'rtog'im aynan jurnalistika sohasida ishlashimga unchalik ruxsat bermaydilar. Chunki bolalar qiynaladi, o'zing ham qiynalasan. Shu sababli ruxsat tegmaydi. Bo'sh vaqtlaringiz bo'lib turadimi? Uni qanday o'tkazasiz? Bo'sh vaqtlarimga she'r o'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Ayniqsa onalar haqida, vatan haqidagi she'rlarni juda ham bir katta qiziqish bilan o'qiyman. Eng yaxshi ko'rgan she'rlarimdan birini o'qib beraman hozir. Onalarga mehr yo'ldoshdir. Ular mehri asli quyoshdir. Quyosh so'nsa, yo'q hayot hayhot. Onalarni ko'taring boshga. Toy yetguncha boshi quyoshga. Ye, qoyil. Onalarimiz doim baxtimizga sog' omon bo'lsin. Albatta qaynona onamiz ham. Chunki bolalarimni kichkina deb aytdim-ku. Agar biror bir joyda tadbir, to'ylarga borsak, albatta bir safar o'zim onajonim, keyingi safar esa qaynona onajonim menga yordam beradilar. Stolimiz azgina xamir yoyishimga torlik qilib qoldi. Shuning uchun shu narsalarni olib qo'yaman. Mana qat-qat somsamiz uchun xamirimizni ham yoyib oldik. Endi uning orasiga sariyog' surtib chiqamiz. Mana margarinni mikroto'lqinli pechda eritib oldim. Endi esa xamirimizga surtib chiqamiz. Sariyog'imizni ham surtib oldik. Endi esa xamirimizni o'rab olamiz. Mana xamirimizni ham o'rab oldik, endi uni tindirishga qo'yamiz. Endi esa fenchuza salatimizga bodring pomidorlarini to'g'raymiz. Mana bodringni ham to'g'rab oldik, endi navbat pomidorga. Qolgan pomidorlarimizni ham shu shaklda to'g'rab olamiz. Rostini aytsam, rostanim, juda ham chanqadim. Ana endi fenchuza salatimiz uchun to'g'ragan barcha masalliqlarimizni aralashtirib olamiz. Ana endi barchasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Ana endi barmoqlarimni o'ynatib, salatimizni yaxshilab aralashtiramiz. Mana, fenchuza salatimiz ham tayyor bo'ldi. Mehmonlarimiz kelguncha buni muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Ana endi tovuqli qozon kabobimizni boshlaymiz. Agar tez-tez harakat qilmasak, mehmonlar kelib qolishi mumkin. Qozonga birinchi yog'imizni solib olamiz. Yog'imiz qizguncha kartoshkalarimizni ikkiga bo'lib olamiz.
Mana kartoshkalarimizni ham bo'lib oldik. Endi esa tovuq go'shtini solamiz. Aytmoqchiman, sal oldinroq tovuq go'shtlarini ziravorlab qo'ygan edim. Endi esa pishirishni boshlaymiz. Voy, juda ham shoshib ketyapman, chunki vaqtimiz juda ham kam qoldi. Menga yordamga oyjonimni chaqiraman. Oyjon, iltimos, xamirlarimni bo'laklarga bo'lishga yordamlashib yuboring. Ungacha men tovuq go'shtlarini qovurib turaman. Xo'p, xo'p. Daryodan oqib keladi shota shota marvarid. Ko'tarimda o'ltira qoshiq qaroba noyigit. Qoshiq qaroba noyigit. Alhamim kelib ketganda ozgina qo'shiq ham qirg'oyi qilaman. Chiroyli ovozingiz bor ekan. Go'shtlarimiz yaxshilab qizarib pishgunicha biz somsamizning qiymalarini piyoz bilan birga aralashtiramiz. Mehribon oyjonim menga yordam berib, mana piyozlarni ham hatto to'g'rab qo'yibdilar. Rahmat oyjon. Mana qiyma bilan piyozni ham aralashtirib oldik. Endi qovrayotgan go'shtimizdan xabar olamiz. Mana tovuq go'shti ham tayyor bo'libdi. Endi ularni olib, o'rniga kartoshkalarni solamiz. Ana endi kartoshkalarimizni birin-ketin qovurish uchun qozonchamizga solamiz. Aslida qozon kabob tayyorlanganda birinchi navbatda kartoshkalar qovurilar edi, lekin men retseptni ozgina o'zgartirdim. Birinchi navbatda go'sht qovurilsa, uni mazalari yog'da qoladi va undan keyin kartoshka qovurilsa, kartoshkamiz yanada shirin bo'lib chiqishiga sabab bo'ladi. Endi biz kartoshkalarimiz qizargunga qadar somsani bukishni boshlaymiz. Hozir biz mehribon oyjonimdan bo'laklarga bo'lingan somsalarni olib ko'ramiz. Rahmat sizga o'zimni mehribon oyjonim. Ay juvam qani endi. Qolgan xamirlarimizni ham xuddi shunday aylana shaklida yoyib olamiz. Mana somsalarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi uni pishirish uchun gaz pechiga qo'yamiz. Ana endi biz orzu tortini boshlaymiz. Buning uchun biz quyultirilgan sutni solishdan boshlaymiz. 200 gram quyultirilgan sutga 100 gram eritilgan sariyog'ni aralashtiramiz. Men sariyog'im 200 gramli sariyog' bo'lganligi uchun men yarimini solaman. Quyultirilgan sut bilan sariyog'ni yaxshilab aralashtiramiz.
Sonra onun üstüne iki de tohum çakıp salamız. Endi tayyor bo'lgan massamizga oldindan elangan unimizni solamiz. Ana endi un ustiga qabartma solamiz. Azizlar, har safar pishiriq tayyorlayotganingizda qabartmani unga solish esingizdan chiqmasin. Endi hammasini bir xil massa bo'lguncha aralashtiramiz. Ana endi tayyor bo'lgan massamizni yarimini sovalamiz. Ikkinchi yarimiga esa kakao qo'shamiz. Ana endi qolgan xamirimizga kakao qo'shib olamiz. To'rt xil taomni 2 soat davomida pishira oldim. Menimcha vaqt yetmaydi, ulgura olmayman deb rosa qo'rqqandim. Necha kundan beri hayajonlanib, o'ylab yurgandim, lekin epladim. Va nihoyat oshxonamizdagi ishlarimiz tugay deb qoldi. Faqat bizda to'rt uchun krem tayyorlash qoldi, xolos. Qiynaldim deb aytadigan taomim yo'q-u, lekin to'g'risini aytsam, orzu shirinligini tayyorlashda bu meni birinchi orzu tortini tayyorlashim. O'shanga to'g'risini aytsam, juda ham hayajonlandim. Qanaqa chiqar ekan deb shunga azgina hayajon bo'ldi, ham qiynaldim desam ham bo'ladi. Qolgan hammasini oson va tez tayyorladim deb o'ylayman. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum qadrdonlar, assalomu alaykum sevimli telekanalning sevimli muxlislari. Olov pazanda 27 mavsum 4-chi ishtirokchimiz, ya'ni kim biz bugun Durdona xonni yo'qlab qizlar bilan birgalikda yetib keldik. Qizlar jonlar, kayfiyatlar yaxshimi? A'lo darajada zo'r. O'ziga xos javob oldik, lekin haligacha bunaqa javob olmagandik. Haqiqatan ham kayfiyatlar zo'r. Juda yaxshi. Durdona xon kutib qoldilar, chaqirsak bo'ladi. Odatga amal qilgan holatda albatta kelgan mehmonni mana suv bilan selamoqchi bo'lib turibdilar. Kela qoling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchab qolmadingizmi o'zingiz? Yo'q, o'zingiz yaxshi yetib keldingiz. Rahmat. Eng asosiysi ulgurdingizmi? Ha, ulgurdim. Hech narsa esingizdan chiqib qolmadimi? Yo'q, chiqmadi. Qabartmasini solish, vanilinni solish esdan chiqib qolmadimi? Har bitta pishirig'imda salaman bularni. Juda yaxshi. Demakki, birinchisiga salat. Salatimiz tayyor. Tayyor. Choyimiz ham tayyor. Albatta. Sizga ruxsat bersak bo'lgani. A, nimaga turibsiz unda olib kelmaysizmi? Yaxshi o'tiringlar. Xo'p bo'ladi. Qizlar jonlar, suvdan ho'playmiz. Voy, keling, keling. Mana issiqqina choylarni ham olib keldim. Endi salatga tayyorlaymiz. Salatimiz dasturxonga tortiq qilinishi uchun tayyor. Kela qoling. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Serikmi? Marhamat. Haqiqatdan ham hidlari ham juda ham boshqacha. Sanchiqni qo'limdan olganda sezgan bo'lsangiz kerak. Qizlar jonlar, sizlarga yoqimli ishtaha. Biz Durdonaga ruxsat beramiz, chunki issiq yegulikni dasturxonga tortiq qilishga tayyorgarlik ko'rishlari kerak bo'ladi. Salatimiz pensuz salati.
Şunaqa. Yoqimli ishtaha. Yoqimli ishtaha. Yaxshi o'tiringlar. Nolan ushatib. Hoy. Yashang nazokat. Tayyorlagan salatim o'zimga yoqdi, chunki fenchuza salatini uyda tez-tez tayyorlab turaman. Biz oilaviy bu salatni yaxshi ko'ramiz. Ma'lumaymanki, bu galgi salatim ham yomon chiqmadi. Fenchuza salati mazasi yaxshi, tuzlari joyida, faqat kraxmali yaxshi pishmagan. O'sha menga xomroq joyi tushib qoldi. Salatida o'sha fenchuzasi xomroq bo'lib qolgan, yaxshi pishmaganligi uchun menga yoqmadi salat. Salat menga yoqdi. Hamma narsalari joyida, tuzlari ham, to'g'ralishlari ham, tayyorlanishi ham yoqdi. Yaxshi chiqqan. Menga yoqdi. Durdona opa birinchisiga salat topkirdilar. Salatlari ko'rinishi chiroyli edi. Faqat yog'i qotib qolgandi ozgina. Keyin babi salatam masalliq bilan-da, qiymasi kamroq edi. Go'sht ko'rmadim pachti. Pintuziga asosan baribir qiyma ham qo'shiladi. Qiymasi yo'q edi. Bor edi kam. Issiq yegulgimiz ham tayyor bo'ldi. Durdona xonim tayyorlar dasturxonga tortiq qilish uchun. Albatta biroz kutirib qo'ydik. Buning uchun uzr so'raymiz. Kela qoling. Yaxshi o'tiribsizlar. Rahmat. Voy mama qizni. Shunda magazinchaga chiqib olib turib, somsa sotadigan joyda indamasdan, uyalmasdan 5 ta donani borib sotib olib, arzondan arzonga tushib o'tirishlarini qaranglar. Shunaqa ham qilasizmi? Uyalmaysizmi? Butun xalq sizni ko'rib turibdi-ya. Qaranglar o'rtoqlar, aldash mumkin ekan. Shunaqa. Kim ishonadi o'zlari tayyorlaganiga? Hech kim ishonmaydi. Sizlar anchadan beri bunaqa nima deydi? Har kuni yeyapmiz. Har kuni chiqamiz. Shunda boramiz. So'ngrada tayyor turadi, duxovkadan olib, tayyor qilib turishadi. Borib olib. Mumkinmi? Lekin meniki mazasi boshqacha, somsaxonanikida emas. Nima qilib o'tiribsiz? Olinglar, rostdan ham somsaxonanikida emas ekan. Yoqimli ishtaha, yaxshi o'tiringlar. Rahmat, asosiy taom. Hozir olib kelaman. Bo'la qoling. Qornim ochib tatalab ketdi. Ham bo'ladi. Tuzlari. Tuz masalasida joyida. Nazokat. Ana. Hal bo'ldi. Ortiqcha so'zga o'rin qolmadi. Haqiqatan ham ko'rinishlari ham, xamirlari ham o'sha qalinroq buklangan joylarigacha pishgan. Pishmasdan qolgan joyi yo'q. Qiymalari ham pishgan, piyozlari ham joyida. Odam g'ashiga kelib turib g'irtillayotgani yo'q, to'g'rimi? G'alati bo'lib turadi-ku, pishgan. Eng asosiysi nazokat mamnun, nazokat xursand. Biz bundan shodmiz. Demak, to'g'rimi? To'g'ri gapingiz. Deyarli yeb bo'ldingiz oxirigacha. Mana yeb bo'ldim. Ana. Ko'rasizda choqib yuboring. Ana. Choy uzatishni qarang. Endi bu yog'i began emas, hammasi o'zimizniki. Piyolani ushlab tursak ham shunda choy qo'yib yuboradilar. Esdan chiqib qoldi. Piyola olish yo'q. Yo'q, tasvirga olinayotgan esdan chiqib qoldi. Bu nima? Haqiqatan ham Durdonaxon tomonidan tayyorlangan somsa, jaydari somsa. Ma'qul chiqqanligidan ishora. Sizga ham rahmat, yoqqanligidan xursandmiz. Rahmat deb turibdilar mana. Tinmasdan Durdonaga rahmat, rahmat, rahmat deyaptilar. Rahmat. Azizlar sizga ham rahmat. Kayfiyatimiz yaxshi. Oldinda asosiy taom. To'g'risini aytsam, somsadan ozgina ko'nglim to'lmadi. Chunki bilasizmi, somsani piyozi ozgina kattaroq to'g'ralibdi. Shuning uchun ko'nglimga uncha o'tirmadi. Lekin mazasi zo'r chiqqan. Jaydari somsa dedilar, zo'r chiqibdi u. Tuzlari ham joyida ichidi. Go'shtlari ham, piyozlari ham yaxshi pishgan. Xamirlari ham qat-qat bo'lib chiqibdi. Somsa juda ham mazali chiqqan. Xamirlariga gap yo'q, qatlamali, lekin ichida shu qiymasli piyozi pishmay qolgan, yaxshi qirtilib qolgan. Somsa yaxshi qilingan, hamma narsalar joyida, pishishlari joyida, faqat bodring pomidor to'g'ralgani
Az yine hata da hesaplayayım ben. Çünkü su tamamı kırılgandı. Galatıra. Mümkün mü istedi? Ben uzunmuş şahsi fikrim. Samsalar cüdayım çıraylıydı. Ben zakıp hamurunu yedim. Az yine piyazı sal. Tırıra bu konuya, lakin mazası zor yoktu. Asosiy taomimizam tayyor. Olib kela qoling. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Zerikmasdan. Charchamadingizmi? Charchab qolmadingiz. Yo'q, suvladi. Xo'sh. Asosiy taomga biz, ya'ni kim siz? Tovuqli qozon kabob. Tovuqli qozon kabob. Ko'rinishlari juda ham chiroyli, qizarib pishirishlari ham yaxshi, dasturxonga tortib qilinishi ham ajoyib, Qashqadaryochasiga o'xshab turibdi-da. Qizilchalar bo'ladi-yu. Xuddi o'shanaqa. Faqat endi qizda yeyish qoldi. Ana undan keyin o'sha fikrimizni aytish, mazasi haqida gapirish, ana undan keyin haqqoniy bahomizni qo'yish. Shunday ekan, biz to'g'riroq bizga yoqimli ishtaha, Durdona xonga yana kuch-quvvat tilaymiz, chunki oldinda shirinlik. Xuddi shunday yoqimli ishtaha. Rahmat. Yigirma yettinchi mavsum. Tuz mavzusi. Tuz nima deyapti? Siz joyida turibdi hali ham. Bizda tuz. Kun mavzusi. Mavsum mavzusi. Tuz. Haqiqatan ham tuz bilan ovqatimiz shirin bo'ladi-da. O'sha tuz bo'lmasa g'ib bemaza ovqat. Tuz yaxshi ko'radigan qizlar ekan-da bu galgi mavsumimizdagi ishtirokchi qizlarimiz. Tuz, tuz. Uyda eng ko'p olinadigan mahsulotlardan biri bu tuz bo'lsa kerak, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Tuz ovqat yo'q. Oyliklar olinadi. Mana shu oylikni mana shu qismi tuz uchun deb alohida ajratib qo'yilsa kerak, to'g'rimi? Endi shuna qilamiz. Hop-hop tuz. Asosiy taomga men tovuqli qozon kabobni pishirdim. Bilasizmi, Qashqadaryolik bo'lganim uchunmi bizga qozon kabob juda ham yoqadi. Tovuqlik emas, biz asosan ko'proq go'shtli qozon kaboblarni ko'p tayyorlaymiz. Juda ham mazza qilib tayyorlaymiz va yeymiz. Bu galgi tayyorlagan tovuqli qozon kabobim ham juda ham yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Qizlarimizga yoqqan bo'lsa kerak albatta. Taomlari ko'rinishi ham chiroyli, go'shtlari ham zo'r pishganda, tovuqlar, kartoshkasini ham tuz zo'r edi, yoqdi. Asosiy taom yaxshi chiqqan, tuzlari ham joyida. Faqat bezatirishlarni ko'p bezatirib olganlar, lekin bu bahoga ta'sir qilmaydi, menga yoqdi. Asosiy taomlari juda ham mazali, mehmonbop bo'lib chiqdi, juda ham yoqdi menga, undan kamchiligi yo'q. Asosiy yegulikka tovuqli kabob dedilar, qozon kabob dedilar, u ham yaxshi chiqqan, go'shtlari ham yaxshi pishgan, tuzlari ham joyida, menga yoqdi. Shirinligimiz ham tayyor, kela qoling. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Orzu shirinligi. Sizlarga o'xshagan chiroyli mahrovaga o'xshadi menga. Mahrovani ko'rinishi. Asosiy nazokatga yoqdi. Va Durdona xon biz bilan birgalikda shirinlikdan tanovul qiladilar. Orzu shirinligi. Bu shirinlikni orzularga berilib, ajoyib hayol parastiydi-ku. Mana shunaqa yaxshi-yaxshi orzular qilib, kerak bo'lsa qo'lingiz yetmaydigan orzularni hayol qilib yeyish kerak-da. Ana o'shanda boshqacha bo'ladi mazasi. Ana shu orzularingiz ko'z o'ngingizda jonlanadi, to'g'rimi? Shunaqa ekan boshladik. Shirinlik juda ham mazali. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Rahmat, osh bo'lsin. Mehr bilan tayyorgarlik ko'rganingiz shundoq sezilibdi. Desertga orzu tortini tayyorladim. To'g'risi bu tortni birinchi marta tayyorlashim. Azgina qo'rquv va hayajon bilan tayyorladim. Lekin o'ylaymanki, bu tortim ham hammaga mehmonlarimizga, mehmon qizlarimizga yoqqan, yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Menga yoqdi o'zim tayyorlagan tortim. Shirinliklariga kelsa, yumshoq. Bu jonlaydigan shirinlik bo'pti. Mazza qilyapman. Kremlari hammasi yoqdi. Ko'rinishi ham chiroyli edi. Shirinligimizga kelsak, shirinligimiz ham yaxshi chiqqan. Faqat ozgina bo'qib qolganga o'xshadi menga. Menimcha kremlari ko'payib ketganday, ko'p surib olgan deb o'yladim.
Shirinliyam yoqmadi, to'g'risini aytsam, chunki kremiga tushunmadim. Nima solganlarini g'alati ta'm bo'lib qolgan krem. Ani shirin deb shirin deyapmiz, nordan nordan deyapmiz. G'alatiroq mazza kelyapti, ko'rinmi? Shuncha yoqmadi. Biskvitni yumshoq chiqqan, o'sha krem boshqacha tanlashlar kerak balki. Tushunarli krem bo'lganda, balki birinchi marta yeyotganim uchunmi, menga shoq tuyuldi. Orzu shirinligi, biskvitlar zo'r chiqqan, shu sal kremida qaymog'i noto'g'ri olinib qo'ygani uchun shirinlikni mazasini buzib qo'ygan. Qolganini yaxshi. Umuman olganda, erkalanib, qozimaga savol berishmadi-ya, qutulib qolyapman deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak. Yo'q, bunga yo'l qo'ymaymiz. Har bitta ishtirokchimiz singari, to'g'rimi qizlar? Ha? 200 ming so'm mablag' sizga ham berilgandi va bozor xarajati uchun 15 daqiqa. Nima bo'ldi? Oshxonada 2 soat nima bo'ldi? Bozor uchun berilgan vaqtga ulgurdim 11 daqiqada. Ha, orttirib ham qopsiz, 4 daqiqani cho'ntakka uribsiz. Xo'sh kelin. Puldan ham to'g'risini aytsam, ozgina qoldi. Qancha qoldi? Uni aytmayman, lekin. Nega ayting? Yarmini bering deb sherik bo'lib qolishingiz bilib qoldilar ana shu joyiga. Juda yaxshi. Oshxonada ulgurdingizmi? Oshxonada ham ulgurdim. Aytishdi, anovi somsani bitta listini tagini kuydirib qo'ygan ekansiz, boshqatdan pishiribsiz, shunaqa? Yo'q, yolg'on ma'lumot berishibdi. Hech qachon somsalarimni tek qo'ymagan. Qizlar o'xshamadi. Xullas, juda ham chiroyli. Bugungi mehmondorchilik uchun sizga alohida rahmatimizni aytamiz. Biroz urintirib, charchatib qo'ygan bo'lsangiz, sizni qiynab qo'ygan bo'lsak, uzrimizni qabul qiling. Yo'q, nega? Xursand bo'ldim. Har doim shunaqa kelib turinglar. Bo'ldi. Qizlar, eshitinglar. Va eshiklari ochiq, yo'qlab kelaveramiz. 10 ballik sistemada men 9 ball qo'yaman. Shirinligimizda kremi ko'payib ketgani uchun qolgan hammasi joyida. Menga mazalari ham, tayyorlanishlari ham yoqdi. Bu meni 10 ballik sistemga 9 ball qo'yishim o'zimni shaxsiy qo'ygan bahoim, o'zimni fikrim. Hammaga omad tilayman. 10 ballik sistemada 9 ball qo'yaman. Salatlar ozgina yog'i sal qotib qolgani uchun, go'sht kamroq bo'lib qolgani uchun 1 ball olib tashladim. Qolgan hammasi yoqdi. Rahmat mehmondorchilik uchun. 10 ballik sistemada 8 ball qo'ydim. Sababi, birinchi salatlarida finchuza xamiri xomroq bo'lib qolgan, shirinliklarda kremida qaymog'i noto'g'ri tanlangan. Qolgan hammasi joyida, menga yoqdi. 10 ballik sistemada 7 ball qo'yaman. Sababi, birinchi salatlarida finchuzasi pishmaganligi uchun, somsada piyozi pishmay qolgan ichidagi, uchinchisi shirinlikni kremida. Kremi yaxshi chiqmagan uchun. Qolgan hammasi chiroyli chiqdi. Mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. Va qizlar, sizlarga ham alohida rahmat. Fikrlar uchun, haqqoniy baholar uchun va aziz kuzatuvchilarimiz, sizga ham alohida rahmat. Biz bilan qimmatli vaqtingizni ayamasdan biz bilan bo'lganingiz uchun. Ana endi azizlarimiz, ertaga bizda hayajon. Ertaga bizda final. Albatta, finaldan oldin 5-chi ishtirokchimiz Dilnoza xonni ham bir chig'irdan o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, tayyormikanlar? Bu nima? Mundoqmi yoki mundoqmi? Xullas, tayyormiz. Yo'q, hayajon yo'q. O'zimga ishonaman. Ertaga hammani chiroyli kutib olishga harakat qilaman. Duxolisi xursand bo'lib ketishadi. Ertaga finalda Dilnoza xonni xonadonlarida siz bilan diydor ko'rishguncha xayr deymiz. Sevimli telekanaldan uzoqlashmang. Alloh pazinda 27 mavsum Dilnoza xondagiga hujumga o'tamiz. Mehmonga boramiz. Bizni boshqacha kayfiyatda kutib oladilar. Biz bunga ishonishga harakat qilamiz. Demak, ertangi kun boshqacha bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling azizlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Durdona xayrlashgilari kelmayapti. Chunki men sizlarni yana kutaman. Bugungi kun juda ham ajoyib bo'ldi. Ayniqsa ertalabdan tong sahardan bozorga borishimiz, tez-tez bozordan mahsulotlarni olishimiz va uyga kelib, hamma narsani joy-joyiga qo'yib, mehmon kutish baribir ham maroqli, mazza qiladi inson. Men o'ylaymanki, faqat men emas, hamma mehmon kutayotganda juda ham xursand, zo'r kayfiyatda bo'lsa kerak deb o'ylayman. Men ham juda ham yaxshi kayfiyatdaman. Menga ijodiy jamoa bilan ishlash juda ham yoqdi. Ijodiy jamoaga katta rahmatlar aytib qolaman. Agar meni yana taklif qilishsa, albatta qatnashaman.